azizler şu derecede kerek bo'lib qoldi ki biz bugün o'sha hayotni uyimizda qilishimiz kerak. Ayniqsa men uzr so'rayman. Hayotni bugün agar biz tezlik bilan qizlarimizga, ayollarimizga joylamasak, ertaga buni to'xtata olmay qolamiz. Hayo pardasi ketib qolyapti. Hayo ketib qoldi azizlar. Kattalarimizni o'ylaylik, boshqalarni qo'ying. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamda qizlari bilan bo'lgan hayo muomalasi qanday bo'lgan? Rasulimiz alayhissalotu vasallamni qizlariga sovchi bo'lib kelsa, birortasi oldilariga kirib, "Ey qizim, o'tirib yoqqa, senga falon sovchi bo'lib kelibdi, turmushga chiqasanmi?" demaganlar. Qizlari bilan parda orqasida gaplashganlar bu masalani. Parda orqasida turgan oldilariga kelib, "Qizim, falonchining o'g'li pistonchi seni zikir kıldı, seni esle bıttı." Diyerken de. İçkerde turgan kızları bilerken ki demek o savcı koyken. Onalarımız ne kılarken içkerde? Eğer onge turmuş ki çıkışke razı bulmasa hele ki pardanın kolları bilen da çertip koyarken, vurup koyarken. Bilerken ki Peygamberimiz Resulü'nün kızları da razı. Razı bulsalar sükut saklarkenler. Şun bilen Peygamberimiz Resulü'nün kızım razı ekenlerdi. Çünkü bu mesele, eğer hatınçilik meselesi cüddeyen mahfi tutuladıkken o da hıcaletlilik mesele. Kızları bilen buluyetken muamele adabını karın bu hayası. Bizler deyem, haya şimdi bugün halkımız, eskitten bize ata babalarımız hayali halk bugün. Kız bala otasını aldı da mesela turmuş ki çıkan kız homilador bu kası bala dünyaya kekizmek için otasını, akasını gözü ki korunmagan halatından uyalım. Uyalib ko'rilmagan. Ota bilan qiz orasida qancha chiroylik madaniyat muomalasi bo'lgan. Hozirchi ota bilan qiz bitta kresloda o'tirib, oyog'ini chalishtirib, dunyoda eng bema'ni narsasini televizorda ko'rib o'tirsa. Bir joyda davrada o'tirsak, yaxshigina ma'nilik odam soatiga qaraveradi, soatiga qaraveradi, o'shla qilaveradi. Men hayron bo'ldim oxiri. Bir joyga shoshilayotgan bo'lsa ruxsat beringlar dedim kishi davrada. Yo, bir narsa bor edi, ruxsat beringlar, telefon qilib olay, chidamay ketyapman. Mayli. Telefon qildilarda u yoqdan kimdir oldi. Keyin salom alaykumdan keyin men bora olmaydigan bo'lib qoldim, o'tirish qizishib qoldi. Shuning uchun soat oz 5 minutdan keyin boshlanadi, ko'rib qo'yarsan, menga aytarsan bolam dedi. Kim qo'ydi? Men aytdim, "Kim, hozir nima voqea bo'ldi?" desa, "To'g'risi bitta serial bo'layapti" dedi. Juda qiziq joyiga keldi, shu sizlar bilan bo'lib bora olmadim, hozir telefon qildim. Men kimga telefon qildingiz? Qizimga, qizim ham juda qiziqadi-da, shuni ko'rib qo'y dedim. Eng o'sha qiziqayotgan kulminatsion nuqtasi nima ekan deng? Bugungi seriyasida bitta xotinni tuqqan bolasini otasi kimligi aniqlanar ekan. Men aytayapman, akajon, hozir qizingizdan nima so'radingiz-u, qizingiz sizga nimani aytadi? Ota, bu haligi palonchi bilan yurardi, umumas ekan uni homilador qilgani. Manovi ekan degan gapni qiz otasiga aytish uchun hayo pardasini qanchalik darajada yirtib yuborish kerak. Men aytdim, "Aka, bu qanaqa deganlar?" Jim bo'ldi-da, "Domla, mana shu uni hisobga olmabman. Hisobga olish kerak. Otasiz. Qiz bilan otani orasida bunaqa gap, bunaqa muomala bo'lishligi umuman aqlga sig'maydigan narsa." Kız bola otanı aldı da, yaşı katlılarını aldı da, haya bile, iffeti bile buladı. Üçüde keliyatken de aldınları, aksinçe ayollar. Ben yaşlılığımda ona Allah rahmet kılsın, köçede keliyatken bu şey mahallelerde, kışlalarda, burada erkekler kelesi tezgahda kala turvalardılar, ötüp etkinçe bana. Bu köpçülükümüz, anamız. Bu tezgahda, ötüp etkinçe otardılar. Hazır biz kaç yapıyoruz erkekler? Yolda. Çeyip gitmesin, nakulaylık bulmasın. Aksinçe bu hammasını takip edip, oşu biz ehtiyatken haya yaptık da azizler. Ana oşun için hayanı kirgiz işimiz kerek. Bir gün üyelerde Resulümüz Aleyhisselam oturgen ekenler, bir az köyün eylerimde baldırları, ayağları açılgen halde oturgen eken, üyde içi değil. Aba Bakır Sıddık kirip gittiler, kaynataları, kirip geplaşıp oturup çıkıp gittiler. Orkasından Hazreti Umar radıyallahu anh'ı kiriptiler, bu kişilerine geplaşıp çıkıp gittiler. Ki Hazreti Osman kelyapti deganlarda Rasululloh köylilerini to'g'irlab o'zlarini bir tartibga keltirdilar. Oyisha onamni so'rabdilar, "Kelgin, ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam,
Otam Abu Bakr Siddiq kirganda ham bemalol gaplashdingiz. Hazrat Umar kirganda ham bemalol gaplashdingiz. Nega Hazrat Usmon kirganda bunday qildingiz deganda, Hazrat Usmondan farishtalar uyalganda men nega uyalmay degan ekanlar. Shunaqa hayolingligidan farishtalar ham uyaladi. Bo'lmasa yotib uyaladigan narsa yo'q, lekin shunaqa ehtiyotni qildi. Biz nima uchun aytaylik yoshi ulug'lardan, kattalardan, boshqa ahli fazillardan uyalamiz? Chunki ularning taqvosi, ularning ibosi, ularning yoshi mana shuni tortib qiladi. Hayo qilmasang, uyalmasang, xohlaganingni qil degan gap mana shu azizlar bugunlik kunda g'ibat, ig'voni kelib chiqishligi, Allohdan uyalmasdan, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan uyalmasdan qilinayotgan ishlarni bitta turadi. Demek uyalishlik Allohdan, uyalishlik farishtadan. Ana bundan keyin uyalishlik insonda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan uyalışımız gerekir zor. Azizler ertege uzatlı huzuruna barışlık, uzatı babarakatlı huzurlarda turuşlukke layık mı degen soval diyen bir derişimiz gerekir. Kay derecede ümmetlikini cahaya koy yapmış. Uzat bizler için bütün hayatını sarıflar ettiler. Bütün hayatını ümmet için fida kıldılar. Hatta ki biz mana bir eslaylik Rasulimiz alayhissalotu vasallam ummatlarini eslab, bizni eslab ko'zlariga yosh olib, men sog'indim deganda bizni. Men do'stlarimni sog'indim degan, bizni do'stlar qatoriga qo'shgan. Sahobalar hatto hayron bo'lganlar, "Ya Rasululloh, biz emasmi do'stingiz?" deganlarda, "Yo'q, sizlar mana sahobamsizlar. Do'stlaringiz kim?" "Do'stlarim," dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. "Mandan keyin meni ko'rmasdan iymon keltirgan ummatlarim," dedilar. Bizni aytdilar. Sog'indim dediler, lekin biz mana shu sog'inishlariga yarasha ummat bo'lyapmizmi yoki yo'qmi? Biz nima uchun azizlar bir-birimizni yaxshi ko'rishlikka chaqiryapmiz? Nima uchun hurmat qilishlikka? Chunki siz birinchidan Robbim Allohni bandasisiz qarshingizda turgan. Allohni bandasisiz, Muhammad alayhisolatu vasallamni ummatisiz. Bütün dünya ahllarining ichida agar biz bugun ummati Muhammad alayhisolatu vasallam hamma mu'min musulmon man qala la ilaha illalloh deyatganki odamni o'zimizga do'st deb bilib qayerda bo'lmasin bir musulmonni boshiga musibat tushayotgan bo'lsa Alloh uni yengil qil deb duo qilib tursak, sevsek, musibatidan xursand bo'lmasak, ana biz chin ummatimizda azizlar. Xatolar hammada bo'ladi. Lekin bitta xato qilganligi uchun uni yomon ko'rishimiz kerak emas. Abu Dardo radhiyallohu anhu ko'chada o'tib ketayotgan ekanlar, odamlar to'planib olib bir odamni kaltaklab tepayotgan ekanlar. Ularni ajratib, "Ey, nega buni urasizlar?" desa, "Ey, u falon ishlarni qildi," debdilar. Abu Dardo radhiyallohu anhu, "Mayli, bu ishni qilgan bo'lsa ham urmanglar, tanbeh beramiz, o'rgatamiz, tavba qilar, Alloh yo'liga qaytadi," desa, hali odamlar, "Ey, Abu Dardo qancha buyuk sahoba, siz bu odamdan g'azablanmayapsizmi?" dedi. Bu misol aytaylik, zinokor bo'lsa yoki boshqa bo'lsa, "Nega bundan g'azablanmayapsiz?" deganda, "Men bundan g'azablanmayapman, buni qilgan ishidan g'azablanyapman," debdilar. O'zidan emas. Biz qilgan ishni muhokamasi qolib, inson insonni o'zidan g'azablanadigan bo'lib qoldik. Xatolarimizni bir-birimizni kechira olmaydigan darajaga yetib kelyapmiz. Shuning uchun hayo bo'lsa agar kechirimli bo'ladi. Uyati yo'q odamdan bekorga qadimda o'sha uyatsiz ekansan, uyati yo'q odam ekan bu degan iborani ko'p ishlatishgan. O'sha hamma yomonligini kutish mumkin-da. Ana shuning uchun azizlar, eng birinchi iymonimizni mustahkam qilishlik uchun mana shu hayoni kuchaytirishimiz kerak. Inshaalloh hayolik bo'lsakkina bu dunyoda ham oxiratda ham Allohning huzurida yuzimiz yorug' bo'ladi degan umiddamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Muhtaram azizlar. Alloh haq subhanahu va taologa shukronalarimiz bo'lsinki, siz u bizlarni mu'min, musulmon qilib yaratdi. Hammalarimizni bu dunyoga omonat qilib yuborar ekan, vaqtincha yashab, Allohning buyruqlariga itoat qilib, bandalikni bajo keltirib, bir kuni bu dunyoni tashlab ketishligimizni ham Alloh bizga kunini, soatini belgilab qo'ygan. Bunga hammamiz iymon keltirganmiz. Alloh Qur'oni Karimda "Sa'izu billah kullu nafsin da'iqatul maut" bu dunyoda har bir nafs egasi borki bir kuni o'limni sharbatini totadi deb marhamat qilgan.
Lekin inson o'zining yaqinidan ayrilish musibatini juda qabul qilish qiyin bo'lar ekan. Ayniqsa otadan, ayniqsa onadan. Ota-onadan judo bo'lgan juda ko'pchilikni qalbida o'ta mahzunlik ko'payib ketadi. Ba'zilar besabrlik qiladi, ba'zilar sabrlilik bo'ladi. Yaqinda bir inson oldimga kelib yig'lab gapirib qoldi. Domla, mana otam olamdan o'tdilar. Otam jon berayotganlarda yonida o'tirdim. Otam juda qiynaldi, juda qiyinchilik bilan ketdi. Otamni qay ahvolda jo'natdim ekan, nima bo'ldi ekan, amallari nima bo'ldi, siqilaman domla, yig'layman. Dadam yaxshi inson edi, lekin dadam oddiygina bir mo'min edi xolos-da, na ilmi bor edi, na boshqasi bor edi, oddiy bir namozxon, oddiy bir obid inson edi, deb yig'lab qoldi. Men o insonga xafa bo'lmang. Men sizga bir hadisni aytib beraman. O'sha hadisni eshitib, otangiz bu dunyodan qanday ketganiga guvoh bo'lasiz inshaalloh dedim. Va büyük bir hadis bor. Barro ibn Azib radhiyallohu anhu da rivoyat qilgan hadislar. Barro ibn Azib radhiyallohu anhu aytibdilar. Kunlardan bir kuni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan bir janozada ishtirok etdik. Ansoriyning janozasida. Janozasini o'qib qabristonga borganimizda qabr tayyor bo'lmagan ekan. To qabr kavlanguncha o'tirib turdik. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam qibla tomonga qarab o'tirdilar. Qo'llarida bir cho'p bor. Cho'p bilan yerga nimalarnidir chizib o'tiribdilar. Biz esa Rasulimiz alayhi salatu vasallamning atrofida o'tiribmiz. Shu qadar o'tiribmizki, go'yo bizni boshimizga kelib bir qush qo'ysa, uchib ketmaydigan darajada qimirlamasdan o'tiribmiz. Shunaqa e'tibor bilan o'tiribmiz. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam bir osmonga qaradilar, bir pastga qaradilar. 3 marta shunday qildilarda, qabr azobidan panoh so'ranglar. Qabr azobidan panoh so'ranglar deb 3 marta aytdilar. Va orqasidan o'zlari, "Ey Robbim, men sendan qabr azobidan panoh so'rayman" deb 3 marta qaytardilar. So'ng quyidagi gapni aytib berdilar. Biz hammamiz eshitib turibmiz dedilar. Payg'ambarimiz alayhisalom shunday dedilar. Bu dunyodagi oddiy bir mu'min bandani bu dunyodan ketish vaqti kelib, oxiratga safari boshlansa, quyidagi hodisalar ro'y beradi dedilar. Osmondan birinchi navbatda bir farishta tusharkan. Yoki malakani, yoki ikki farishta deb tula boshqalar voyatdi. Haligi farishtaning qo'lida jannatdan olingan kafan bo'lar ekan. Jannatdagi atirlar bilan muattarlangan, zinatlangan haligi kafanni olib jon berayotgan otangizni yoki onangizni yoki qadrdoningizni oyoq tomoniga kelib o'tirar ekan. Ko'zi tushib turadigan joyigacha haligi inson ko'rar ekan, ammo biz atrofidagilar ko'rmaymiz ekan. Mana shunaqa paytda eslasangiz, xalqimiz orasida o'zi bilan o'zi ovora bo'lib qoldi deb qo'yamiz. O'zi bilan o'zi ovora bo'lish deganda, u inson bu dunyodan o'tayotganda haligi farishtani ko'rib turar ekan sizlar. Farishta shunday chiroyli ekanki, yuzlari munavvar, xuddi quyoshdek porlagan holatda kelib o'tirar ekan. Ro'parosida dalda berib o'tiribdi. Keyin jon oluvchi farishta keladi dedilar payg'ambarimiz alayhissalom. U kelib bosh tomoniga o'tirar ekan. Shunda u jonga qarab aytar ekan, haligi jismdagi ruhga qarab, "Uxriji, ey ruh, chiq" dedi. Rozi bo'lgan holatda, Alloh rozi bo'lgan, mag'firat qilingan holatda chiq. Chiqa qolgin endi. Chiqadigan vaqting keldi, chiq endi deb shunday mayillik bilan haligini chiqarar ekan. To'g'ri azizlar, aslida jon berishlikda sakaroti bor, jon berishlikda qiyinchiligi bor. Chunki hamma jon berishlikda sakorat bo'ladi, lekin bu insonda jismidagi qiyinchilik sakorat. Lekin aslida ruhni mana shunday chiroyli qilib olar ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, shunday o'xshatayaptilarki, xuddi bir idishdan suvni to'kkandan keyin eng oxirgi tomchisi suvdan silqib idishdan oqib chiqqandaqa jon shunday ruh chiqar ekan. Haligi ruhni jon oluvchi farishta olishiga hech qancha muddat turmasdanoq nariga kafanda olib tushgan farishta shunda olib kafanga o'rab olar ekan, jannat kafaniga. Uni olib osmonga chiqib ketar ekan azizlar. Osmonga chiqib ketganda, birinchi osmonga chiqqanda u yerdagi yo'liqqan farishtalar so'rar ekan, "Muncha ham shirin xushbo'y ekan bu ruha, kim ekan bu ruh?" desa, haligi farishta, "Fulan ibn fulan, bu palonchini o'g'li pistonchi" der ekanki, bu dunyodagi eng yaxshi ko'rgan ismi bilan chaqirilar ekan. Kimidir jon, kimidir palonchi degan ismni yaxshi ko'rsa, mana shu ism bilan chaqirilar ekan.
Ana bundan keyin yuqoriga 7-chi osmongacha chiqib borgandan keyin Alloh azza va jalla bu bandamni ismini Aliyinga yozib qo'yinglar der ekan. Bu buni hozircha tanasiga qaytarib turinglar. So'roq savol qilinar ekan qabrda ruhga qaytar ekan tanaga. Mana shu paytda ruh haligi hurmatni ko'rib, bu ehtiromni ko'rgan paytda uydagilarga nido qilar ekan o'sha joyda turib, tezroq meni kafanlanglar, tezroq meni yuvinglar, tezroq meni janozamni o'qinglar, tezroq meni dafn qilinglar deb turar ekan. Shuning uchun aslida mayitni tezlashtirish degan gap shundan chiqqan ekan. Haligi ruh qabrga qaytib kelar ekan. Ana bundan keyin u joyda Munkar Nakir farishtasi kelib, undan so'roq savol qilar ekan. Robbisini so'raydi, payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamni so'raydi, kitobni so'raydi va unga jannat bashoratini berilar ekan. Alloh taolo aytar ekan, "Men bu bandamdan roziman. Uni mag'firat qildim. Buni qabrini kengaytirib qo'yinglar, ko'zi yetadigan joygacha qabrini kengaytirilar ekan va jannat tomondan darcha ochib qo'yinglar ekan. Jannat liboslari bilan liboslantirilar ekan. Mana shu payt juda ham chiroyli bir inson oldiga kelar ekan. Allohni sizga bergan yaxshi xabarlari, bashoratlari qutlug bo'lsin degan ma'noda u inson hayron bo'lib, "Men sizni taniy olmayapman. Ko'zimga juda ham issiq ko'rinyapsiz. Kimsiz?" der ekan. Chiroyli yuzlik inson qiyofasidagi zot unga qarab, "Meni tanimayapsizmi? Taniy olmayapman. Men sizni u dunyoda qilgan solih amallaringizman" der ekan. Bekorga xalqimiz duo qilganda, "Qilgan amallaringiz qabrda o'zingizga hamroh bo'lsin" deb duo qilmas ekanda, haligi hamroh bo'lib turar ekan. Mana shunday iltifot, mana shunday go'zallikni ko'rgan inson Allohdan so'rar ekan, "Yo Rabbim, menga ruxsat berging, men bola chaqamga chiqib shuni aytib qo'yay." "Yo'q, endi unga ruxsat yo'q. Endi sen yotging." Mana bu narsa azizlar, oddiygina bir mu'min bandani bu dunyodan kuzatishligi. Siz bilan biz bundan bexabar, bu yoqda o'zimiz kafanlash, dafn qilish va boshqa tadbirlar bilan avvora bo'lib turgan bir paytimizda bizdan o'tib ketgan otajonimizni yoki onajonimizni farishtalar mana shunday hurmat bilan olib ketar ekan azizlar. Bu mu'min bandaning mukofoti, mu'min solih bandaning mukofoti. Shunday ekan azizim, otangizdan ayrildingizmi? Onangizdan ayrildingizmi? Xafa bo'lmang. Bu taqdir. Sizni ota-onangiz xuddi shunday hurmat bilan bu dunyodan o'tdi. Alloh bizga ham mana shunday xotima bersin azizlar. İmanımız bilen ketişlikimizin Allah'a nasip etsin.